Sekinlashtirasiz, qaytarasiz. Mana shundan qo'rquvdim-da. Hamma joyda shov-shuv bo'layotgan, o'sha tagi olmaydigan, yopishmaydigan qozon. Birinchi o'zim ishlatib ko'raman. Agar sinovimdan o'tsa, sizlarga tavsiya qilaman. Ketdik. Endi kutamiz. Bu 3 soniyasida sekinlashtirasiz, qaytarasiz. Mana shundan qo'rquvdim-da. Mana. Sekin. Mana. Tega olmadi rostdan ham. Mana yaltillab turibdi. Mana o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Solgan ovqatinglar tega olib yopishib qolmaydi. Bu granit, teflon emas. Ko'pchilik teflon bilan granitni adashtirib, granit zarar degan gap chiqazib yuborishdi. Buni hech qanaqa zarari yo'q. 4 litrli granit qozonlar 140 ming so'm, 6 litrlilari 160 ming so'm. Ikkalasi ham qopqog'i bor. Xohlovchilar uchun 10 litrligi bor 200 ming so'm, 12 litrlilari ham bor. Mana katta-katta bular 250 ming so'm. Hammasini qopqog'i bor. Granit qozonlar bilan ishlatish uchun silikon naborlarimiz bor. Yer yuzida bo'lmagan narx atigi 98 mingdan. O'zlari birinchi qo'l bo'lib 9 dollardan tarqatgan ekan. Bular 100 ming, 150 minggacha sotilgan, lekin mumkin keldi 50 ming so'mga tushirib qo'ydik. 304 probali bo'ladi. Ovqatinglarni 15 soatgacha qaynoq holatda saqlab beradi. Xohlovchilar uchun mana bunaqa kattalari bor. Atigi 90 ming so'm. Ichidan xohlasanglar mana bunaqa Xitoy cho'plari ham chiqadi. Bundan ham arzon narxli kerakmi? 35 ming so'm. Voy, bu qoshiqlarni og'irligini qarang. O'rtoqlar, Maun do'koniga shunaqa qoshiqlar kelgan. Atigi 13 ming so'm pochkasi. Xohlasanglar tilla zarli vilkalari bor. Bular ham 13 ming so'mdan. Shoshilinglar, mahsulot soni cheklangan. Manzil so'raganlar uchun Chilonzor Globus savdo markazining 2-qavati Maun do'koni. Mumkin bu chegirmalar maskani. Yanada aniq ma'lumotlar uchun Play Market yoki App Store'dan Mumkin mobil ilovasini yuklab oling.